Qizamiq juda yuqumli kasallik hisoblanadi. Ba'zi odamlar qizamiq haqida bir necha kun ichida o'tib ketadigan arzimas toshma va isitma deb o'ylashadi. Ammo qizamiq ayniqsa 5 yoshgacha bo'lgan bolalarda sog'liq uchun jiddiy asoratlarni keltirib chiqarishi mumkin. Farzandingiz boshdan kechirishi mumkin bo'lgan alomatlarning jiddiyligini oldindan aytishning hech qanday ilojisi bo'lmaydi. Qizamiq bilan kasallangan odam bo'lgan xonada, hatto kasal odam ketganidan keyin 2 soat o'tgan bo'lsa ham qizamiq bilan kasallanishi mumkin. Infeksiyalangan odam qizamiqni o'zida kasallik borligini bilishdan oldin ham, ya'ni qizamiq toshmasi paydo bo'lishidan 4 kun oldin va 4 kun o'tgach boshqalarga yuqtirishi mumkin. Qizamiqning keng tarqalgan belgilaridan ba'zilari o'z ichiga quyidagilarni oladi: yuqori isitma, yo'tal, burun oqishi, ko'zlarning qizarishi, ko'zlardan yosh oqishi, konyuktivit va toshma. Alomatlar paydo bo'lishi boshlanganidan 3-5 kun o'tgach. Ba'zi odamlar pnevmoniya, o'pka infeksiyasi va ensefalit, miya shishi kabi og'ir asoratlardan aziyat chekishi mumkin. Ular kasalxonaga yotqizilishi va hattoki vafot etishi ham mumkin. Qizamiq bilan kasallangan har 20 boladan bir nafari pnevmoniya bilan kasallanadi. Bu esa yosh bolalarda qizamiq tufayli o'limning eng keng tarqalgan sababidir. Qizamiq bilan kasallangan har 1000 boladan bir nafarida ensefalit, miyaning shishi rivojlanadi. Bu esa talvasaga olib keladi va bolani kar yoki aqliy zaiflashishiga olib kelishi mumkin. Qizamiq bilan kasallangan har 1000 bolaning 1-3 nafari nafas olish va nevrologik asoratlardan vafot etadi. Qizamiq vaksina olmagan homilador ayollarni muddatdan oldin tug'ishiga yoki kam vaznli chaqaloqni dunyoga keltirishiga sabab bo'ladi. Qizamiq hali ham dunyoning ko'p joylarida keng tarqalgan. Sizning oilangiz xalqaro miqyosda sayohat qilmasa ham, siz jamiyatimizning har qanday joyida qizamiq bilan kasallanib qolishingiz mumkin. Qizamiqni O'zbekistonga emlanmagan sayohatchilar boshqa mamlakatlarda bo'lganlaridan keyin o'zlari bilan olib kelishi mumkin. Qizamiqdan himoyalanmagan har bir kishi xavf ostida. Qizamiqdan maxsus davolanish mavjud emas. Biroq profilaktikaning samarali usuli mavjud. Bu har yili deyarli millionlab insonlarning hayotini saqlab qoladigan qizamiq paratit qizilchaga qarshi emlanishdir. Harakat qilish vaqti keldi. Farzandlaringiz salomatligini xavf ostiga qo'ymang. Emlashlar milliy taqvimi asosida ularni o'z vaqtida emlating. Milliy emlash taqvimiga kiritilgan barcha emlashlar bepul taqdim etiladi. Qo'shimcha savollaringiz bo'lsa, turar joyingizdagi oilaviy klinikaga murojaat qiling.